Hamyurtimiz Abduqodir Husanovning Manchester City'dagi muvaffaqiyatli harakatlaridan so'ng o'zbek futbolchilariga bo'lgan qiziqish Yevropada ortib bormoqda. Bugun yosh o'zbek futbolchilari Yevropada Otangga rahmat, Abduqodir. Gap bo'lishi mumkin emas. Shu biz o'g'ilni ham so'ra bir Qozog'istondan kelib qolsa ham odam savdosiga qarab o'tirmasdan sotib yuborardim, onasini emsin. Dadasi, Ha? o'g'limiz Rustamjonni so'rab Italiyadan kelishibdi. Да ну. Voy, Juventusdan ekan. Porteremo vostro figlio alla Juventus, ma non possiamo pagare. Saremmo lieti se ci deste l'opportunità. Pul bermayman, lekin Italiyaga olib ketaman deyapti. Tushunyapman men ham, pul haqida gap ketsa italyanchani ham bilaman men. Juventus o. Sì, Menga Juventus. qarang aka. Olovi suvagi sizga, go'shti menga deb o'tirmang. Bolani bor bu Siamo sizga. arrivati. Faqat bugun Sì. ketadimi? Dadasi, Yana nima? o'g'limiz Rustamjonni so'rab Angliyadan kelishibdi. Yo'q, e? Liverpuldan ekan. Minuta kutento. We would like to invite your child to join Dadasi, the ular Liverpool pul ham team. beramiz deyishyapti. Tushunyapman, oy qiz, iltimos, sizdan xalaqit bermay turing. Hormanglar, qo'shnilar. Obbo, ana qo'shning ham chiqdi. Agarda mabodo savdolar pishmasa, ana shu pulga Hasan Husonlar ham bor. Borib eshikka qarang, qo'shni ham bolasini sotmoqchi. E, buncha kelaveradi bular. Dadasi, Do you agree? Ha? o'g'limiz Rustamjonni so'rab Realdan kelishibdi. E, Villarrealmi? Yo, Real Madriddan, dadasi. Да ну. Hola, señor. Peres hoji akam keldimi? One second, please wait, okay? Okay. Aka, ana u Hasan Husonni yoniga qo'shib, katta olib kelib beradigan bolasini ham berib yuboraman. Sì. Jichcha qo'shing, hoji aka. Na. Endi biz ham umid bilan katta qilganmiz shu bolani orqasidan u bir narsali bo'lamizmikin deb. Sizni ana Viniciusga o'xshagan yig'laqi bola emas. Keyin ana Chuameni, Valverdelarga o'xshab раздевалка da urushmaydi. Sinaqda bola. Qo'shasizmi, Peres hoji aka? Sì. Ah, joningdan sotildi. Faqat aytib qo'yay, sinisini to'yiga Mbappe bilan Bellinghamni olib kelib berasiz. Qayerga ketyapsiz, dadasi? Ha, biz ham endi xalq ta'lim qoldi. Bitta ikkita reklamalar chiqadi, reklama olib kelay. Qo'ysangizchi, siz nimani ham reklama qilardingiz? Ye, ayran mayran, 100% tabiiy mahsulot. Chempionlar tavsiya etadi. Dadasi, Ha? Rustamjon gol Yo'q, urdi. e? Ey akalar, reklama narxi oshdi.